Qashqadaryoda kutilmagan voqea ro'y berdi. Salom do'stlar, kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Barchani Xudoyim o'z panohida asrasin. Kecha 18-mart kuni Qashqadaryo viloyatida ikkita Damas to'qnashuvi oqibatida yo'lovchi jarohatlandi. Bu haqda viloyat Ichki ishlar boshqarmasi, Yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi ma'lum qildi. Qayd etilishicha, soat 12:15 da Yakkabog' tumani Istiqlol mahallasi hududidan o'tgan davlat ahamiyatidagi D148 Yakkabog' Chiroqchi Sho'rbozor avtomobil yo'li 11-kilometrda harakatlanib kelayotgan Damas rusumli avtomashinasi haydovchisi quvib o'tish qoidalariga amal qilmasdan qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib kelayotgan boshqa bir Damas rusumli avtotransport vositasi bilan to'qnashuv sodir qilgan. Hodisa oqibatida yo'nalishda kelayotgan Damas'ning bir nafar yo'lovchisi olgan tan jarohatlari sababli tibbiy birlashmasiga yotqizilgan. Mazkur holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilayotgani ma'lum qilindi. Eslatib o'tamiz, avvalroq Toshkent viloyati Piskent tumani hududidan o'tgan Toshkent-Bekobod yo'lida haydovchi rolda uxlab qolishi oqibatida o'zi va yana bir nafar yo'lovchisi hayotdan ko'z yumganligi ma'lum qilingan edi. O'zingiz va oilangizni asrang.